Moskvadagi hamyurtlarimiz uchun kafolatli va ishonchli huquqiy hujjatlar borasida o'z xizmatlarimizni taklif qilamiz. Bu xizmatlarimizga registratsiya, shuningdek uni uzaytirish, patent va boshqa siz uchun zarur barcha hujjatlar kiradi. Eslatib o'tamiz, hujjatlar sizga yaqin bo'lgan metro bekatigacha yetkazib beriladi. Qonuniy va ishonchli xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi telefon raqamiga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Qo'shma Shtatlarning Fox News telekanaliga Qo'shma Shtatlar prezidenti va Oq uyning sobiq maxsus yordamchisi Duk Bendowni ma'lum qilishiga ko'ra, Rossiya, xususan uning prezidenti Vladimir Putin 3-chi jahon urushini boshlash fikridan yiroq emas. Nega degan savolga Duk Bendow shunday aniq faktlar bilan javob bergan. Bu yog'iga diqqatliroq bo'lamiz. Putin Ukrainani 20% hududini, ya'ni 4 ta viloyatini qo'lga olib bo'lgandan so'ng yana qaytadan armiyaga kuch to'plash maqsadida 300 ming kishilik qisman safarbarlik e'lon qildi. Bu ham yetmaganday mudofa vaziri Sergey Shoygu Rossiya zaxirasidagi askarlar soni 2 milliondan ortiqligini ham eslatdi. Hozir ijtimoiy tarmoqlarda onda-sonda ko'rinish berayotgan ma'lumotlarga ko'ra esa Rossiya bu 300 ming askarni 1 millionga ko'paytirish ham mumkin. Eng qizig'i va eng xavotirli tomoni shuki, Rossiya hozir safarbar qilingan askarlarni barchasiga hali ham Sovet Ittifoqi davrida ishlab chiqarilgan qurollarni bermoqda va bunga isbot sifatida har kuni Ukraina urushiga Rossiyadan yangi qo'shilgan yigitlarni videolarini aytish mumkin. Xo'sh, Rossiya hali ham Sovet Ittifoqi zaxirasidan foydalanayotgan ekan. Unda uning o'zini, ya'ni 21. asrda ishlab chiqargan qurollari qayerda? Aynan mana shu savol bemalol Putinni 3-chi jahon urushi boshlash fikridan yiroq emas deyishga asos bo'ladi. Negaki Putin 21. asrda ishlab chiqargan qurollar Pentagonni hisob kitoblariga ko'ra butun Rossiya aholisiga yetadigan darajaga borgan. Bu esa Rossiya zaxirasidagi qurollar sonini tasavvur qiling 147 milliondan ko'p degan gapdir. NATO bilan Rossiyaga azaldan raqib bo'lmish Washingtonni xavotirga soladigan tomoni shundaki, Duk Bendowni o'ylashiga ko'ra Rossiya jahon urushiga boshlang'ich nuqta sifatida aynan Kiyevni o'zini tanlash ham mumkin. Bu yerdan esa juda ko'p Yevropa mamlakatlari bilan hisob-kitob qilish imkoniyati paydo bo'ladi. Bu borada birinchi navbatda Rossiyaning nigohi va nishoni Polshaga qaratilishi aniq. Sababi Rossiyaga eng yaqin hududdagi NATOni harbiy bazasi aynan Polshada joylashgan. Polshadan keyingi baza esa bu barchaga ma'lum Germaniyadagi Ramstein bazasi hisoblanadi. Shunday qilib taxmin qilish mumkinki Putin bejizga shuncha sonlardagi askarlarni boqib qayta tayyorgarlikdan o'tkazib pul va o'q-dori sarflayotgani yo'q. Bu ishlar faqat NATOni yoki Qo'shma Shtatlarni qo'rqitib qo'yish uchun qilinayotganiga hozirdanoq hech kim ishonmayapti. Sababi NATO va Qo'shma Shtatlarni qo'rqitish uchun Rossiya Ukrainaga 300 ming askarni to'plamasdan oldin birgina Sarmat ballistik raketasini eng katta kuchga ega bo'lgan turini tashlashini o'zi kifoya qilardi. Biroq Putin bunday qilmadi. Xo'sh, bu savolga va taktikaga qanday javob topish mumkin? Rossiya iqtisodiyoti Ukraina sabab shundoq ham rivojlanish bosqichidan yaxshigina pog'ona pastga tushdi va bu hozir hech kim uchun sir emas. Xuddi shunday bir vaziyatda 300 ming sondagi askarni kiyim-bosh, oziq-ovqat va o'q-dori bilan ta'minlashni kimga keragi bor? Bu shunchaki mashg'ulot emas va buni mashg'ulot emasligini birinchi bo'lib Britaniya sezdi va darhol o'zini mudofaasi uchun ajratiladigan pullar miqdorini 100 milliardga oshirdi. Yevropani qolgan boshqa davlatlari esa hali ham NATO otamiz degan qo'shiqni kuylamoqda. Bundan ham yomoni esa Yevropani NATOga a'zo bo'lgan mamlakatlarni deyarli barchasini qurol zaxirasi Ukraina uchun sarflanib ham bo'ldi. Shuni ham hech qachon unutmaslik kerakki, agar Putin jahon urushini boshlashga qaror bersa, Rossiyani eng so'nggi va hal qiluvchi zarbasi so'zsiz Washingtonga beriladi. Negaki yo'q joydan boshlangan bu urushni boshida Qo'shma Shtatlar turibdi. Hozir Oq uy o'zini
okeanını ortada bulgeni için Avrupa'daki vaziyatını toluk düşünmeyipti ve düşün olmaydı ham. O bu vaziyatını özü danıkrağı öz hudududa güvahı bolsa gene eynilip yetişi mümkün. Siz hazır Ok Uyni ve Koşma Ştatlar Prezidentini sabık mahsus yordamçısı Doug Bandow'nı Fox News telekanalıga bergen interviyusu da etken 3. Jahon Urushi belgelerige alakadar gaplarını eşitdingiz. Unday bolmasligiga yer sayyorasidagi jamiki tirik jonzotlar sonidagi ko'pdan ko'p umidlar bog'lab, roligimizga yakun yasaymiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda. Erkaklar va ayollar uchun yuzdagi dog'lar va boshqa teridagi notekisliklarni, shuningdek, yuzdagi husnbuzarlarni bir zumda yo'qotish Green Mask bilan endi umuman muammosiz. U yuzdagi ajinlarni tekislashda, terini qarishdan himoya qilishda, husnbuzarlarni yo'qotish va oldini olishda qolaversa, yuzdagi o'lik to'qimalarni yo'q qilishda eng samarali va ishonchli vositadir. Mahsulot sizni qiziqtirsa, kommentariyadagi manzil orqali buyurtma bering. Eslab qoling, to'lov mahsulot siz qo'lingizga olgandan so'ng amalga oshiriladi. Green Mask teringizga yangi hayot.